Assalomu alaykum. Sizni telefonda kanalda ko'rib turganimdan xursandman. Bu videoda men sizlarga yana bir mana shu Androidda keraksiz bo'lgan dastur haqida gapirib beraman. Bu dasturni o'chirib qo'yish kerak deb o'ylayman. Chunki bu dastur fon rejimda pastdan to'liq telefoningizda har doim ishlab turgan sababli mana shu telefon quvvatini tez tugatish mumkin. Va bu dastur bizga hech qanday foyda keltirmaydi. Ya'ni mana shu telefonga hech qanday foydasi yo'q. Naborot zarar keltirishi mumkin. Mana shu telefon ishlashiga xalaqit beradi, yaxshi ishlashiga xalaqit beradi. Operativ pamyatdan joy olib, u ham mana shu telefon ishlashini susaytiradi. Shuning uchun biz shunchaki o'chirib qo'yamiz. Bu dasturni udal qilib bo'lmaydi, chunki u sistemni o'chirib qo'yamiz. Bu dasturning nomi Device Health Service deb ataladi. Hozir men bu dasturni ko'rsatib beraman. Nastroykaga kiramiz. Buning uchun nastroykada pastroqda prilojeniya degan joy chiqadi, mana prilojeniya. Shunga bossak prilojeniyalar hamma dasturlar kelib chiqadi, ilovalar mana shu telefonda bor. Agar sizda bunday narsa, ya'ni bu bo'lim yo'q bo'lsa yoki topolmasangiz, siz tepada poiskda prilojeniya deb yozishingiz kerak. Mana xuddi men yozib qidirgandek prilojeniya deb yozib qidirishingiz kerak. Shunda prilojeniya bo'limi boshda chiqadi. Agar mana xuddi shunday chiqadi, shunga bosib kirishingiz mumkin. Agar bu ham chiqmasa, siz 3-chi yo'l orqali kirasiz. Buning uchun siz Play Market'dan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Play Market'da juda oson, mana shu tepada chap tarafda mana shu menyuni bosamiz va pastda Spravka i Otsiyu deb bosamiz. Hozir keyingi sahifa ochiladi. Albatta Play Market uchun menimcha internet kerak bo'ladi. Agar sizda internet bo'lsa, mana Как удалить и отключить приложение на устройство Android? Ya'ni qanday qilib dasturni udal qilish yoki o'chirish. Shu degan shu joyda, shu bo'limda mana. Как удалить и отключить приложение? Pastroqda mana. Bu yerda как удалить приложение установленным вами. Нажмите, чтобы перейти в настройки приложения деген. Mana shu degan mana shu joyiga bosamiz. Agar 2 yo'lda topolmasak, bu 3-chi yo'l. Mana shu joyni topish uchun. Endi do'stlar, endi shu dasturni qidiramiz. Bizga Device Health Service yozamiz tepaga qidiruv joyiga. Device mana chiqib keldi. Agar sizda chiqmasa, mana shu tepada FSE degan joyida siz отключение yoki выключение degan joylari bo'ladi. Biz FSE-ga qo'yishimiz kerak bo'ladi. FSE-ga qo'ysak chiqish kerak mana shu dastur. Endi mana Device Health Service, xuddi men mana shu dastur haqida gapirgan edim. Device Health Service shu dastur shunchaki fon, ya'ni mana shu dasturdan tashqarida ishlab turgan sababli past, ya'ni bu dastur zaryadni juda ko'p telefonda quvvatni sarflaydi. Shuning uchun biz bu mana shu dasturni o'chirib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Qancha tez o'chirib qo'ysak shuncha yaxshi. Do'stlar, hech qanday ham mana shu telefonda xotira sal kamayadi, ya'ni operativkada xotira ishlab turuvchi xotira kamaygani uchun telefon ishlatchi telefon ishlatish tezlashadi. Shuning uchun bu yerni o'chirib qo'yish uchun biz pastda выключить degan tugmani bosishimiz kerak mana. Выключить degan tugma bor. Yoki sizda отключение, agar eskiroq bo'lsa отключить mana shu tepada отключить degan joyi bo'ladi. Shuni bosib siz o'chirishingiz kerak mana. Отключить приложение. Degan yozuv chiqdi. O'chirdik mana. Выключить degan tugma chiqdi, ya'ni yoqish uchun shuni bosishimiz kerak bo'ladi. Biz o'chirdik. Shu dasturni отключение mana. O'chirilgan dasturlar mana. Mana shu o'chdi. Ko'rib turganingizdek, men keraksiz ko'p dasturlarni o'chirib qo'yganman, chunki bu dasturlar hech qanday foydasi tegmaydi. O'zingiz ham bilib turasiz, mana shu telefonda ko'pchilik dasturni ishlatmasangiz ham anchadan beri turadi. Shundan tashqari ham sistemli dasturlarda ham shunday keraksiz dastur chiqsa, tursa, ham bu dasturni ishlatmasangiz, bu ancha telefoningiz ishlashini susaytiradi deb o'ylayman. Shunday qilib do'stlar, bizning videorolik shundan iborat edi. Agar sizga foydasi tekkan bo'lsa, mana shu videoga like bosish esdan chiqmasin. Kommentariya qoldiring, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Kanalga obuna bo'lib, chekanda videoni, ya'ni yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosib qo'ying. Hammaga omad, sizlar bilan telefonda kanal bo'ldi.